Shanbak oshna, seni obunachilaring uchun mollani вообще удар dan zo'rlardan olib kelib qo'yganman. Bittadan like bosib, videoni oxirigacha kuzatib tursin. Xudo xohlasa, narxlar o'ta arzon qilib beraman, oshna. Assalomu alaykum, arzon chorvani YouTube'dagi obunachilar. Obunachilar, mana bunaqa xunojillarni фирменный variantdan qidirib yuraverlarmi? Videoni boydan bittadan like tugmasini bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa, narxi arzonlaridan Muhammad Rizo do'stimiz olib kelib qo'ygan Namangan, To'raqo'rg'on saroyda o'sha trenddagi Muhammad Rizo do'stimizni mini mol fermalariga kelganmiz. Xudo xohlasa, haqiqiy zo'rlaridan yeb ichishim hamma ma'lumotini Muhammad Rizo do'stimizdan olamiz. Videoni oxirigacha ko'rib, bittadan like bosasizlar, Muhammad Rizoga yuzlanamiz. Assalomu alaykum, Muhammad Rizo. Sizmisiz? Assalomu alaykum, obunachilar. Sizmisizlar, obunachilar? Obunachilar, sizlar uchun mollarni assortiment kengidan olib kelib qo'yganman. Assortiment kengidan. Anchadan beri sen bola videoga chiqmayapti turuvding. Arzon chiqqani deb so'rashayotgan ekan obunachilar, oshna. Aha. Mana men ko'rib turishibdi, oshna. Xudo xohlasa, biz ular o'ta arzon qilib qo'yib beraman. O'ta arzon qilib. Ha, Aybingni yuvasan. Aybimni yuvaman. Qaysilardan boshlaymiz? Bugunga nechi bosh? Bugungi, oshna, 10 bosh. 10 bosh. Nechta novvosa, nechta xunajin? Oshna, bugungi novvoschamiz yo'q. Xunajin. Faqat xunajin. Xudo xohlasa, obunachilar, ojizalaridan so'ragan obunachilarimiz videoni oxirigacha ko'rib, bittadan like bosasiz. Qaysilardan boshlaymiz? Oshna, bu safar sekin o'sib ketamiz. Bo'ldi, o'sib ketamiz. Puli arzonidan. Arzondan bo'ylari Bo'ylari metr pastda. 80, 80. 80 plus. 80 ga olishaversin. Bo'yiga tortib o'tirib. Mana, obunachilar, Xudo xohlasa, qora panterasidan, orqa коробка lari zo'r. Kindikli variantidan, stakan tuyoq. Yoshayliklari Buni yoshayliklar. Ozgina shog'i bor ekan, obunachilar. Bir oy atrofida, bir oy. Bir oy, 1,5 oylik. Emdiga qo'shsa ham bo'laveradi. Demadi, oshna. Obunachilar, ostilarga e'tibor berib, bittadan like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Qaysi доставка si bor? Доставка si, oshna, vodiy bo'ylab бесплатно. Vodiy bo'ylab ha? Necha kun garantiyasi bor yeb ichishiga? Oshna, buni yeb ichishigami? Aha. Bir hafta garantiyasi bor. Narxi nechi pul? Narxini Bismillahirrohmanirrohim. olishsin. Oshna, 8 million 500 ming so'm olishsin. 8 million pul berishdi. Bor baraka. Bor baraka. Bor baraka. Obunachilar, 8 millionga aloqaga chiqasizlar, bittadan like bosib qo'yinglar. Xudo xohlasa, arzonida arzonlar, arzon chorvada. Sifati, sorti ideallarida arzon chorvada chiqadi. Keyingisiga. Keyingisiga, oshna, va ikkitasini bitta qo'yib beraman. Ikkitasini. Tim qorasidan, obunachilar. Ostlarini bir qator ko'rsatib qo'yamiz. Obunachilar, to'rttasi to'rt yerda. Tim qora ekan ostlari ham. Ha, buniki ham to'rttasi to'rt yerda. Mana shuni bitta ko'rsat ostini. Mana, obunachilar, to'rttasi to'rt yerda. Xudo xohlasa, orqa коробка lari zo'r, oyoq qo'li yo'g'onidan. 85 plusdan olishsin. 85. Shoxlari ozgina bor ekan, buniki to'qol ekan. Bu to'qol ekan. 85 plusga olishaveradi. Ha. Orqa коробка lari ham ideal. Buni порода si qandaqa? Buni порода si, oshna, endi mana angisini aytishganda. Ikkalasi ham. Kechasi. Aha. Yoshayliklari? Uyimni tagida mana shvedga. Aha, yoshayliklarini ayt. Yoshayliklari, oshna, 2,5 oy atrofida. 2,5 oy atrofida. Yeb ichishiga qancha garantiyasi bor? Yeb ichishiga bir hafta garantiyasi bor doim. Qayergacha доставка si bor? Доставка simi? Toshkentgacha o'ylashmasi. Narxi nechi pul? Buni narxi, oshna, Aha, bitta gapiraymi? Gapir. 8 million qo'ygan buzog'imizdan incha katta ya. Ha. Narxi lekin incha katta emas. Incha kichkina. 8 million 300 ming so'mdan ketdi. 8 milliondan 3 tani bir tortirg'a. Babaraka. Uchtasini bir tortirg'a bo'lsa, 8 milliondan ketdi. Agar ikkalasini olamiz desa, 8 million 200 ming so'mdan. Babaraka. Obunachilar, ikkalasini olaman deganlarga 8 million 200 ming so'mdan. Buni ham qo'shib olaman desalang, 8 milliondan aloqaga chiqasizlar. Xudo xohlasa, bular ham 8 million atrofida ish bitadi. Keyingilariga, oshna. Keyingilarga ana Bitta, ikkita, ikkita, uchta, to'rtta. To'rttasi bitta. Xudo xohlasa, obunachilar, ostlari ham bitta bunday ochib ko'rsatamiz. Obunachilar, to'rttasi to'rt yerda hammasi. Ostlari ideal. Mana qaranglar, obunachilar. Xudo xohlasa, hammasi oqbosh. Oqbosh. Aha, tuyoqlarida ham oqi bor ekan, gibridlar. Xudo xohlasa, orqa коробка lari zo'r. Bo'ylari nechidan nechigacha? Bularni mana eng bittasini Pastda metr 88. 88. Eng yiriginiki 90 santimetr. 85 plyusga. 85 plyusda olishsin. Yoshayliklari? Men yoshayliklarim 3 oy atrofida. 3 oy atrofida. Yeb ichishiga qancha garantiyasi bor? Yeb ichishiga oshdan hammasini bir haftasiga garantiyasi bor. Qayergacha sipkasi bo'ladi? Toshkentgacha besplatno. Toshkentgacha besplatni o'ylamasdan aloqaga ko'rasizlar akalar. Narxini bitta yopishtirib ayt, so'ramayman. Narxini yopishtirib aytaymi? Ha. Olishsin 8 million 500 ming so'm. Babaraka. Obunachilar, 8 million 500 ming so'mdan bitta, ikkita, uchta, to'rttasi bir savdoga bo'ldi. Tanlab olaman degan obunachilarimizga. Tilla olaman degan obunachilarimni 200 ming so'm plyusi bor. 200 ming, 8,5 milliondan tanlab olishadi, so'ramadim men. Babaraka. So'ramadim men 8,5 milliondan deganingga tanlab olishadi 8,5. Bor baraka. Ha, babaraka. Obunachilar, 8,5 milliondan tanlab olasizlar ham, yeb ichishiga ham garantiyasi bor, hammasini bir tirtirib olaman degan obunachilarimizga kami ham bo'ladi. Kami bo'ladi. Yaxshi gapirib yarim pulga olib qo'y. Ha, ana joning sog' bo'g'ir. Keyingisiga Bitta go'zalidan. Qo'ng'ir shuvet deydimi? Sal ostini ohi yelanadi. Mana qaranglar, obunachilar. Haqiqiy zo'ridan. Bo'ylari Pastda metr 90, 85 plyusga. 85 ga. To'qolmi bu? Ozgina shoqi bor ekan. Xudo xolasa, yoshayliklari Yoshayliklari 4 oy, 3,5 oy atrofida. 4 oy 3,5 oy atrofida. Qayerda sipkasi bor? Dostavkasi vodiy bo'ylab o'ylashmasa. Narxi nechi pul? Narximi olishsin 9 million so'mga ketdi. 8 million pul berishadi. 8 million so'mga to'g'ri kelmaydi ishlar. 8,5 million pul berishadi. 8 million 700 ming so'm bersin ketdi. Bor baraka. Obunachilar, 8 million 700 ming so'mga aloqaga chiqasizlar, xudo xohlasa sayri kam bo'ladi-ya. Xayri kam bo'ladi ishlar. Keyingisiga Keyingisiga yana oqbosh gibrid yana. Oqbosh gibrid. O'zi hamma malin gibrid shekilli, ostidan qaranglar obunachilar. Bitta ham haligi o'zi hashaki mol yo'q shekilli ichida. Hashaki mol yo'q deya olmaymiz. Boru 90 plus. bo'ylari 90 plyus. Orqa korobkalari ham ideal holatda. Yoshayliklari Yoshayliklari oshna 4 oy atrofida. 4 oy atrofida. Yeb ichishiga qancha garantiyasi bor? Yeb ichishiga bir hafta garantiyasi bor. Aha. Dostavkasi Dostavkasi Toshkent bo'ylab. issiqlashig'ichi? Issiqlashiga 1 minutga ham garantiya bermaydi. 1 minutga ham uylarga borgandan keyin doktorlar bilan sinab olishadi. Sinab olishsa oshna Narxi nechi pul? Akasi Toshkentdanmi? Qayerga dostavkasi bor? Dostavkasi Toshkentgacha. Toshkentgacha. Narxi nechi pul? Narximi olishsin 9 million 700 ming so'mga. 9 million 500 ming pul berishadi. Bor baraka. Bor baraka. Obunachilar, 9 million 500 ming so'mga aloqaga chiqasizlar, bittadan like bosasizlar. Oxirisiga Keyingisiga semental nima deyapti oshna? Simental haqiqiy original. Obunachilar, ostlari ham zo'r ekan, orqa korobkalari ham, bo'ylari nechi chiqadi? Bo'ylari 1 plyusda. Ровно 1. Bitta mana shu molni yechib chiqarish buyoqqa. Shoxlari ham hali qotmagan ekan. Yoshayliklari Yoshayliklari oshna buni 4 oy atrofida. Stakan tuyoq, 4 oylik ag'bag'ida kelaveradi. Buni ham Toshkent bo'ylab dostavkasi bor. Toshkentgacha dostavkasi bor. Ot kiprigidan xudo xolasa. Shuni yechib qo'yib. Kasal masalmasa, Soppa sog'lom. Soppa sog'lom, yeb ichishi yaxshi. Yeb ichishiga bir hafta garantiyasi bor. Aha. Narxi nechi pul buni? Narxi mashina olsa 15 million so'm. 15 million. Xunojim bu. Nojan Erkak emas lekin. Erkak bo'lganda 15 million aytsang yarashaverardi. 14,5 bersin ketdi. 14 million pul berishadi. Bor baraka. Bor baraka. Obunachilar, 14 million so'mga aloqaga chiqasizlar, bittadan like bosasizlar. Xudo xolasa bugungi videolarimiz tugadi. Bugungi videolarimiz tugadi. Xudo xohlasa ishda videoni oxirigacha ko'rishgan bo'lsa bittadan like bosib qo'ysin. Xudo xohlasa ertaga yangi partiyani chiqaramiz.